huquqshunoslarning fikricha bugun jinoyat turlari ichida eng ko'p uchraydigani firibgarlik Tasufki ayni paytda bu jinoyatning turi 100 dan oshib ketdi jinoyat ishlari bo'yicha Chironzor tuman sudida ko'rib chiqilgan shunday mazmundagi jinoyat ishida 15 kishiga nisbatan hukm o'qildi gap shundaki sudlanuvchilar o'zaro til biriktirgan holda egasi bo'lmagan yoki kimdandir aldov yo'li bilan olib qo'yilgan 9 ta uyni soxta hujjatlar yordamida pullab yuboradilar ular umumiy hisobda fuqarolarga 3 milliard so'mdan ortiq zarar yetkazgan mavzuni nodirbek shamsiddin davom ettiradi tergov va sud jarayonlarida aniqlanishicha sudlanuvchilar 2018 yildan 2021 ming yilga qadar o'zaro til biriktirgan holda soxta hujjatlar tayyorlash va fuqarolarni aldash yo'li bilan jabrlanuvchilarga katta miqdorda zarar yetkazadilar buning uchun ular dastlab egasi qachonlardir olamdan o'tgan yoki xorijga chiqib ketib qarovsiz qolgan uyni topadilar shundan so'ng bu uyning egasi bir necha yil oldin xorijga chiqib ketganligini tasdiqlovchi soxta hujjatlar tayyorlaydilar albatta bu hujjatlarni o'zlari oldindan bilgan jinoiy sheriklarning nomiga rasmiylashtiradilar surishtiruv va tergov davrida o'tkazilgan tintuv natijasida sudlanuvchilarga tegishli bo'lgan xonadonlarda bir qator soxta hujjatlar muhrlar va boshqa ashyoviy dalillar borligi aniqlangan huquqni muhofaza qilish idoralari tomonidan aniqlangan bir holatda egasi bir necha yillardan buyon yashamayotgan chilonzor tumani muqimiy ko'chasida joylashgan bir yuz oltmish ikkinchi uy o'ninchi xonadonning hujjatlarini qo'lga kiritish uchun soxta ishonchnoma tayyorlaydilar mazkur xonadonni xaridorga pullash uchun esa go'yoki slovakiya respublikasi bratislava shahrida sud tomonidan e'lon qilingan soxta hukmni ham tayyorlaydilar sud jarayonida ta'kidlangandek, soxta hujjatlar shu darajada puxta tayyorlanadiki ularga toshkent shahridagi ko'plab davlat va xususiy notariuslar ham ishonadi gumonlanuvchilar shuningdek polsha germaniya amerika qo'shma shtatlari kabi davlatlarda tayyorlanadigan hujjatlarni ham soxtalashtirish orqali jami to'qqizta uyni jinoiy sheriklari yordamida topgan xaridorlarga sotib yuboradilar sudlanuvchilar ayrim hollarda katta mablag' evaziga egasi noma'lum bo'lgan uyni boshqa fuqaroning nomiga ham rasmiylashtirib berishadi tergov va sud davomida gumonlanuvchilarning ayblari to'liq o'z isbotini topdi sud hukmiga ko'ra ularning 7 nafariga qamoq jazosi tayinlandi 8 nafariga esa oldin sudlanmaganligi qilgan ishidan pushaymonligi yetkazilgan zararning qoplanganligi inobatga olinib qamoq bilan bog'liq bo'lmagan jazo tayinlandi nodirbek shamsiddin asror ibrohimov yoshlar